السلام عليكم أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤالاً تصوف حقد إذا ممكن. طب خو ذكر حقد سؤال ما أختي إذا ممكن ريا وجب سمعة غرور ده قند يطلب يوقاتش كبر تفسير لر سؤال ما أختي إذا كين يا نبر سؤالاً بارد وزن كيشرس مثلاً برادم جا Arab dilini bilmeydigan odamga Subhanallohni ma'nosini o'rgatib, boshqa kufr so'zni o'rgatsa-da, o'sha odam men Subhanallohni aytayapman, Allohni poklayapman deb o'ylab boshqa gapni aytib yursa, o'sha Subhanallohni chin ko'ngildan aytsa-da, Subhanallohni savobi beriladimi? Yoki aynan harflar birikmasida ham nima bormi, buyuklik bormi yoki ma'nosidami? Shuni so'ramoqchiman. Xo'p. Tasavvuf haqida so'rayaptilar. Tasavvufdagi hu zikri to'g'risida, hu o'zi Alloh subhanahu va taologa ishora qilinadi. O'zi Alloh kalimasida har bitta boshidan harflarni olib tashlasangiz, oxirgi harf qolguncha Alloh subhanahu va taologa ishora qilib turadi. Masalan, Alloh, Allohning ismi, alifni olib tashlasangiz, lillah bo'ladi. Lillah hamma narsa Allohniki degani. Lillahdagi lomni olib tashlasangiz, lahu bo'ladi. U uchun, bu ham Allohniki degani. Lomni olib tashlasangiz hu bo'ladi. Hu Allohning o'zi degani. Masalan, va'lam annahu la ilaha illa hu. La ilaha illa hu. Va'lam Allohdan o'zga iloh yo'q. Ya'ni undan o'zga iloh yo'q. U ma'nosida. Zikr halqalarida hu ni zikr tariqasida ishlatgan. Qodiriy tariqatida bor. Bu jahri zikr tariqatlarida hu zikr sifatida ishlatilgan. Ba'zi ulamolar bunga qarshi chiqadi. Xususan Ibn Taymiya rahimahulloh Alloh lafz jalolani o'zi zikr bo'lmaydi deydi. Albatta u nimagadir izofa bo'lish kerak. Subhanalloh, Allohu akbar, alhamdulillah kabi izofasi bo'lish kerak yonida deydi. Lekin ahli tasavvuf bunga nisbatan raddiya berishgan. Ya'ni Alloh zikri ham zikr bo'ladi. Lillah zikri ham zikr bo'ladi. Lahu zikri ham zikr bo'ladi va hatto hu zikri ham zikr bo'ladi degan. Hu zikri ham zikr bo'ladi. Bu qattan bor desa, Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga bildirgan Imom Muslimda rivoyat bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, yeryüzüde Allah, Allah kelimesini ayet edigen adam kalmese kıyamet bulan degenler. Bana şunu rivayet kılıp ulamalar keltere dedi. Allah o şey zikir şu. Allah'ın zikrini kılıçlik ki kifaya. Buladı degen. Şimdi Kur'an-ı Kerim bu özüge yaraşa fasahatı var. Arap dilini özüge yaraşa hususiyeti var. Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu ve ta'ala bir necha o'rinlarda Qur'onning arab tilida ekanligini ta'kidlagan. Alif lam ra tilka ayatul kitob inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun degan. Inna anzalnahu biz Qur'onni arab tilida nozil qildik, arab tilida nozil qildik, la'allakum ta'qilun. Shoyat aql ishlatsanglar degan. E'tibor bering. Qur'on arab tilida deyapti Alloh taolo. Aqlilarni ishlatishinglar uchun deyapti. Demak, Qur'onni bilish uchun arab tilini bilish kerak. Qur'onni bilmagan, ya'ni arab tilini bilmagan Qur'ondan gapirmasligi kerak. Bu bugungi kundagi arab tilidagi mana bu bijir-bijir so'zlarni aytmayapmiz biz. Ya'ni har xil shevalardagi arab tilini aytayotganimiz yo'q. Arab tili aynan qonuni, qoidasi, fasohati bor. Bu fasohatni ustida ishlagan ulamolar bor. O'shalarni o'rganish kerak. Qur'onni bilaman degan odam fasohatni bilish kerak, balog'atni bilish kerak. Qur'onga o'ziga yarasha xususiyatlar bor. O'shanda biladi hu zikri, hu zikri. Allohga ishora qilishligini. Endi ikkinchi savolingizni ham qo'shib ketaman shu joyda. Bir odamni aldashtida uni boshqa bir narsani farazan deylik. Qarg'a degan narsani o'rgatib qo'yishdi-da, shu qarg'a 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 desang, shu subhanalloh degani deb tushuntirishdi. Bu bechora aldandi, qarg'a qarg'a deb yuribdi.
Subhanalloh zikrini, savobini oladimi desa, aytayotgan odam xataan aytibdi, qasdida qarg'ani Alloh deb zikr qilish maqsadi yo'q, u o'shani subhanalloh deb tushunyapti, unga o'sha ajr bo'laveradi. Nimaga? Innamal a'malu binniyat. Lekin u mana shunda bardavom bo'lishligi, unga o'rgatishlik imkoniyati bo'lganda o'rganmasligi, o'rgangandan keyin ham o'shani davom ettirishligida endi maqsad buziladi. O'rganish kerak, keyin to'g'rilash kerak. Chunki talabi ilmning gunohi kechirilib turadi. Talabi ilm onasidan tug'ilgan zahoti olim bo'lmaydi-ki, u xatolar qiladi, xatolarini isloq qiladi, yana xatolar qiladi, yana xatolarini isloq qiladi. Uni maqsadi buzib o'qish emas. U xato inson yodlagan narsasida xato qilishligi mumkin. Uni qasddan buzib odamlarni aldash uchun qilmayapti u. Demak, o'sha maqsadiga ko'ra oladi, lekin maqsadi shariatga muvofiq amalga ham to'g'ri kelish kerak o'zi. O'shaning uchun talabi ilmlik farz hisoblanadi. Har birta aytayotgan narsangizni asl ma'nosi maqsadiga tushunmasangiz, unda ham foydasi yo'q. Tasavvuf ulamolarini ajoyib bir latoifi bor. Qilayotgan zikringni ma'nosini bilishing kerak deydi. Nima zikr qilayotganingni, uni nima ma'no kasb qilishligini bilishing kerak. Quruq gapni aytib, zikrdan keyin osh bor, osh yeyman degan maqsading bo'lsa, unda zikrni ma'nosi yo'qoladi. Bir odam ahli tasavvufni zikr halqasiga qo'shilib o'tursa, o'ttagilar bir ikkitasi quvroq ekan, eshagini olib borib sotib, eshagini borib sotib olib kelib, unga osh bosh qilib, zikrdan keyin yedirib yuborishibdi. Zikrda shunaqa deyishibdi. Eshagini sotdik, osh qildik, eshagini sotdik, osh qildik deb. Zikr shunaqa ekan endi. Ani kelgan odam zikrni ma'nosini bilmaydi. Zikr qilyapman deb o'ylab o'tirib olib, eshagini sotdik, osh qildik. Balki savob olar u, lekin eshagidan ayrildi bechara. Keyin yeb bo'lgandan keyin osh chiqdi, eshak yo'q. Hayron bo'lib eshak qani desa, hozir o'zing aytayotding-ku, eshagini sotdik, osh qilib yedik deding-ku hozir. Deb bo'yniga qo'yib yuborishgan ekan. Bu latoifda bu. Bu bilan biz tasavvuf ahllarini ham kamsitmoqchi emasmiz. Bunga o'xshagan narsalarda inson albatta zikrni ma'nosini bilish kerak, talabi ilmligini yoqasidan ushlash kerak, etagidan ushlash kerak. Talabi ilm bo'lmagan odamning oqibati yaxshi emas. Bir kishi kelib, Abu Dardo radhiyallohu anhuga aytgan. Men ilim o'qishlikka qo'rqaman. Nimaga? Ilim o'qigan odam ham adashib ketsa qattiq jahannamga borar ekan, undoq bo'lar ekan, bundoq bo'lar ekan degan. Deganda Abu Dardo radhiyallohu ta'ala anhu aytganlarki, ha deganlar. Ilim o'qiganlarning ayrimlari adashadi. To'g'ri. Lekin ilim o'qimaganlarning hammasi adashadi degan. Qarang gapni salobatini. Ilim o'qimagan odamni ham albatta bir ahli ilmi bo'lish kerak. Ma'lum ahli ilmi bo'lish kerak. Birodarlar, islom o'yinchoq din emas.